Sohibqiron Amir Temur Çin yurtiga yurish qilishni ko'pdan beri reja qilib yurgandi. Buning uchun asos ham bor bo'lib, asos bo'lganda ham qonuniy edi. 7 asr avval Xitoy podshohlari Turk xoqonligining o'g'illarini kuyov qilib ola boshladilar. Bu bilan turklar orasida o'zlarining odamlarini ko'paytirdilar. Xitoy hukmdorlari turli xiyla-nayrang yo'li bilan buyuk turk xoqonligini tanazzulga uchratib, turklarning ko'plab yerlarini o'zlashtirib oldilar va hatto Yettisu va Farg'ona vodiysiga ham bostirib kirib, Amir Temurdan o'lpon talab eta boshladilar. Sohibqiron Temur 1404-yilning kuzida nabirasi Mirzo Ulug'bekning to'yini o'tkazish bahonasida o'z qo'l ostidagi oqillar, viloyat hukmdorlarini, qo'shin boshliqlarini, to'ra va barcha amaldorlarni Samarqandga taklif qilib, harbiy qurultoy chaqiradi. Unda Chin yurtiga harbiy yurish masalasi muhokama qilinadi. Qurultoyda Xitoyga qarshi qilinadigan urush islom dinini tarqatish bayrog'i ostida olib borilishini hisobga olib, bu yurish muqaddas deb e'lon qilinadi. Rejaga ko'ra, qishning bir qismini Oq Sulton qal'asida, qolgan qismini O'tirorda o'tkazib, 1405-yil 3-mart kuni Xitoy tomon yurish boshlashga azmi qaror qilinadi. Sohibqiron Amir Temur 1405-yilning 8-yanvarida 200 ming kishilik lashkar bilan Xitoy sari otlandi. O'sha yili qish qattiq kelgan edi. Shunga qaramay, Sohibqiron qo'shinga to'xtovsiz harakat qilishni buyuradi. Amir Temur muzlab qolgan Sayxun daryosidan o'tayotganida qishning sovuqligi shu darajada kuchli bo'lganki, tarixchi Sharofiddin Ali Yazdiyning yozishicha daryo ustidagi muzning qalinligi 2-3 tirsakka teng edi. Sovuqdan ko'plab askarlarning quloq, yuz va burunlarini sovuq urib ketadi. Ko'plar esa sovuqdan halok bo'ladilar. Amir Temur izg'irinli sovuqda qo'shiniga ruhiy dalda berish uchun sochini oldirib, ustidan suv quyadi. Bu esa oxir-oqibat Sohibqironning qattiq shamollashiga 1405-yil 14-yanvar kuni Sohibqiron O'tror shahriga yetib keladi va kutilmaganda betob bo'lib, to'shakda yotib qoladi. O'limi yaqinlashayotganini sezgan Sohibqiron lashkar boshilarini va sultonlarni huzuriga chorlab shunday deydi: Anglab turibmanki, ruh qushi qalb qafasidan parvoz qilmoqchi. Tangri Taoloning dargohiga jonimni baxsh etayotibman. Sizlarni uning lutfi marhamatiga topshirdim. Obidiyda qilib o'tirmanglar. Oxunola chekmanglar. Chunki bundan foyda yo'q. Ruhimni Fotiha va takbir bilan shod etinglar. 1992-yil nashr etilgan Amir Temur o'g'itlari to'plamida Sohibqironning so'nggi vasiyati keltiriladi. Alhamdulilloh. Tangri Taoloning yordami ila ma'murayi olamni shunday zabt etdimki, bugun tamoman Eronu Turonda biror kishining boshqalarning ishiga aralashish yoki jabru bepok qo'lni bechoralarga azor berish uchun ko'tarishga majoli yo'qdir. Gunohim qancha ko'p bo'lsa ham kechiringlar. Tangri Taoloning mulkini beqiyos sahiylik bilan qo'riqladim. Zolimlarning ta'arruzli qo'lini mazlumlarning hayot etagidan yulib tashladim. Saltanat qurib o'tirganimda zo'ravonning zaif ustidan zo'ravonlik qilishiga yo'l qo'ymadim. Shunday bo'lsa-da, dunyo menga vafo qilmadi. Sizlarga ham vafo qilmaydi. Lekin zo'ravonlikka monelik qilish, ishini kechiktirish mamlakatni xavf g'avg'o ostida qoldiradi. Jumlai xaloyiqning huzur halovatini buzib, maslagu tariqatning buzilishiga olib keladi. Qiyomat kuni buni bizdan so'raydilar, surishtiradilar. Shu kundan e'tiboran farzandim Muhammad Jahongir Mirzoning o'g'li Pir Muhammadni o'zimga valiyaxt va toju taxt vorisi etib tayinladim. Kim? Samarqand taxti uning amri farmonida bo'lgay. Tamkinlik va istiqlol bilan mulki millat, lashkar va raiyatning muhim yumushlari bilan mashg'ul bo'lsin. Sizlar esa unga tobelik va bo'ysunish marosimini o'rniga qo'yinglar. Uni birgalikda qo'llab-quvvatlanglar, toki olam buzilmasin. O'g'illarim, millatning ulug' martabasini, saodatini saqlamoq uchun sizlarga qoldirayotgan vasiyat va tuzuklarimni yaxshi o'qing, aslo unutmang va tatbiq eting. Millatning dardlariga darmon bo'lmoq vazifangizdir.
Zayıflarını ve yoksullarını zalimler zulmüge taşlamayın. Adalet ve azadlık rahbariniz bolsun. Men kabi uzun saltanat sürmek istesengiz, kılıçingizni o'ylab çekingiz. Bir defa çekkandan sonra onu ustalik ile qo'llangiz. Orangizga nifoq tuxumlarini ekilmaslik uchun ko'p diqqatli bo'ling. Ba'zi nodimlaringiz va dushmanlaringiz nifoq tuxumlarini sochib bundan foydalanmakka shoshilajakdirlar. Faqat vasiyatimda sizga idora shaklini uning ilkurlarini ko'rsatdim. Bularga sodiq qolsangiz tosh boshingizga tushmas. Mendan so'ng Qoqon Pir Muhammad bo'lajakdir. Onga menga itoat etar kabi itoat etingiz. Saroyda hozir bo'lganlar nomidan Amir Shoh Malik va Shayx Nuruddin Ulug' Amir Temurni so'nggi oxirat yo'liga jo'natish oldidan uning vasiyatlarini so'zsiz bajarish va unga amal qilishga va'da beradilar. 1405-yil 18-fevral kuni kechqurun buyuk saltanat sohibi Amir Temurning yuragi urushdan to'xtaydi. Uning jasadi Samarqandga olib kelinib, o'z vasiyatnomasiga ko'ra Piru ustozi Shayx Said Baraka Xokining oyoq tomoniga dafn etiladi. Shunday qilib, Sohib Qiron Amir Temur Go'ragoni 35 yil mobaynida Samarqand taxtini boshqaradi. Bu davr mobaynida 30 dan ortiq harbiy yurishlar uyushtirib, 27 mamlakatni egalladi. Sohib Qiron tuzgan saltanat sarhadlari janubdan Arabiston yarim orolidan shimolda to Moskva knyazligiga qadar Sharqda esa Xitoy hududlaridan g'arbda O'rta Yer dengizi va Misr davlatlari yerlarigacha cho'zilib ketgan edi.